Agar bir banda ertalab o'rnidan tursa, uning tani salomat bo'lsa, bola chaqasi tinch bo'lsa, bir kunlik yeydigan taomi bo'lsa, unga dunyo xazinalar kaliti berilibdi dedilar. Hammamizni qo'limizda mana shu dunyo kaliti bor, azizlar. Ertalab turishlik o'zi katta ne'mat. Kechqurun uxlab ertaman turmagan qancha? Ertaman turganda tani salomat bo'lishligi o'zi katta gap. Chunki tanani salomatchiligi ham katta ne'mat. Bola chaqasini tinch bo'lishligi va bir kunlik taom bo'lishligi qanchalik ulug' ne'mat. Agar biz ertalab uyg'onib hayotimizga bir nazar tashlasak, qanchalik darajada Allohning bizga ne'mati ko'pligini ko'ramiz. Chiqayotgan quyosh biz uchun chiqyapti, azizlar. Siz ertalab turganingizda butun koinot sizga xizmat qilayotganini ko'rib, Allohga shukr qilmaysizmi? Yo Rabbi, nahotki shu